Bismillahirrahmanirrahim. Allahu yastahzi'u bihim. Allah ularını pastga vuradı. Allah ularını masxara qiladi. Qarang, ular mu'minlarni masxara qiladi, Allah ularni masxara qilyapti. Alloh taolo mu'minlarning do'stidir. Shuning uchun sahih hadislarda payg'ambarimiz alayhisalom Alloh taolodan naql qiladilar, hadisi qudsiyda aytiladiki, Alloh taolo dedi, kim meni do'stimga aziyat bersa, men unga urush e'lon qilaman dedi. Qur'on hadisga amal qilasiz, kofirlar dushman, munofiqlar dushman. Qarang, kofirlar tashqarida turibdi, munofiqlar ham tashqariga chiqyapti, ham ichkari zikriyapti. Qarang, qanchalik aziyat beryapti. Lekin siz mahkam bo'ling, chunki sizni do'stingiz Alloh subhanahu va taolo. Alloh o'zi sizni himoya qiladi. Sizni masxara qilganlar, sizni pastga urganlarni Alloh taolo o'zi masxara qiladi. Qarang, istehzo sifati Allohga nisbat berilyapti. Alloh ularni masxara qiladi deyapti. Biz kayfiyatini Allohga topshiramiz. Masalan, bir inson bir insonni masxara qilishligini bilamiz, qandayligini. Yani insonlardagi masxara sifatini bilamiz. Lekin Allohning masxara sifatiga iymon keltiramiz u kayfiyatidan bahs qilmaymiz. Kayfiyatini Allohga o'ziga topshiramiz. Joiz emas. Ba'zi insonlar aytadiki, Alloh taolo masxara qilishi mumkin emas. Alloh taolo masxara qilmaydi, faqat ularning masxarasiga munosib bo'lgan jazoni beradi, deydi. Ya'ni ularni masxarasiga munosib jazoni beradi degan gap to'g'ri, lekin masxara qilmaydi degan gap noto'g'ri. Chunki Alloh o'zi aytayaptiki, Allohu yastahzi'u bihim. Alloh ularni masxara qiladi, deyapti. Masalan, munofiq inson masjidga boradi, lekin hech qanday savobsiz qaytib keladi. Ilmiy majlislarga boradi, madrasalarga hech qanday foyda olmasdan qaytib keladi. Va bu xursand bo'lyaptiki, men musulmonlarni masxara qilyapman. Ular meni namoz o'qiyapti deb o'ylashyapti, ilmni yaxshi ko'radi deb o'ylayapti, ammo men shunday hayol sira borib kelyapman. Darsda ham o'tiradi, ular hayol sira o'tiradi. Ishi yo'q. Nima deyilyapti darsda? Yoki boshqalar tomosha qilib o'tiradi. Masjidga borganda ham shunday. Lekin aslida Alloh uni masxara qilyapti. Alloh huzuriga boryapti, bekor qaytyapti ular. Savobsiz qaytib kelishyapti. Ular masxara qilinyapti aslida. Bir odamga aytyapsiz telefon qilib, "Kel, men senga 100 dollar beraman", deyapsiz. Kelyapti, bermayapsiz. Keyin kelyapsiz. Ketyapti, yana kelyapti. Keyin kelyapsiz. Masxara qilyapsiz uni siz. Bekordan bekorga borib kelyapti. Ular ham islomiy amallarga kirib, bekor qaytishligi foydasiz, savobsiz, dunyo va oxirat foydasidan mahrum bo'lgan holatda qaytishligi masxara qilinishligidir. Alloh ularni masxara qilyapti. Dunyoda ham masxara bo'lyapti ular, oxiratda ham masxara bo'ladi. O'tgan oyatlarda ham aytdikki, Alloh taolo jannatni oldiga borib qaytaradi. Qiyomatda ham qattiq masxara bo'ladi ular. Qattiq xorlanadi. Dunyo oxiratda xor bular. Alloh taolo ularni xorlaydi. Shu yerdan yuqoridagi yuqodiunadagi hikmat o'rtaga kelib chiqyapti. Ular Allohni aldamoqchi bo'ladi dedi. Muhodaat ikki tarafdan bo'ladigan narsaga dalolat qiladigan sig'a olib kelindi. Fa'ala, yufa'ilu sig'asi olib kelindi. Yuqodiunallohada biz aytdikki, ikki tarafdan deyilyapti, ammo bir tarafdan dedik. Aslida qarang, Qur'onning hikmati, mo'jizasi ko'rinyapti. Yuhodiunallohada haqiqatan ikki tarafdan bo'lyapti. Ya'ni Alloh taolo ularni masxara qilyaptimi? Ular Allohni aldashga harakat qilyapti, Alloh ularni masxara qilyapti. Ya'ni boshqa yerda keladi-ku, va makaru va makaralloh. Ular makr qildi, aldashga harakat qilishdi, Alloh ham makr qildi. Qarang, yuqodiunallohda aslida ikki tarafdan bo'lyapti bu. Ular Allohni aldashga harakat qilyapti-yu, ammo o'zlari aldanyapti. Va yamudduhum fi tughyanihim, va Alloh taolo ularni tug'yonlarida, haddidan oshishliklarida davomli qilib qo'yadi. Yamuddu cho'zadi, uzun qiladi, davomli qiladi. Ya'mahun hayratga qoladigan holatlarida. Allohu yastahzi bihim yujazihim bi istihzaihim. Mana istehzolarning sababidan ularga jazo beradi, deyaptilar. Yuqorida aytganimizdek,
bunday tafsiriga ikki xil qarasangiz bo'ladi. Biri izoh qilib tushuntiryapti, ikkinchisi ta'vil qilyapti. Insofli bo'lishlik kerak. Va yamudduhum ya'ni yumhiluhum ularga muhlat beradi. Fi tug'yanihim bi tajavuzihim al-hadda fil kufri kufrda haddidan oshganliklari sababli. Va shunchalik fitna fasod qilyap turganlari sababli ular tug'yon qilishdi, ularga Alloh taolo muhlat beradi. Ya'mahun yataraddaduna tahayyuran hayratga qolgan holatda taraddud qiladilar. Ya'ni halun bu haldir bu. Ya'mahun jumla fe'liya bo'lib hol bo'lyapti. Hayratga qolgan holatlarda bo'ladilar. Munofiqlar shu. Alloh taolo ularni nasara qiladi. Shu nihoyatda ayanchli holatda davom etaveradi ular va o'zlari ham hayronga qolgan. Hayron bo'lgan. Qanday hayron bo'lgan? Ba'zan bular o'ylanib qoladi bular. Ba'zan emas, doim aslida. Zohiran qarasiz, iymonni masxara qilib, islomni masxara qilib, islom ahlini masxara qilib, o'zlarini aqlli sanaydi-yu, lekin o'zi ham biladiki, u noto'g'ri qilyapti. Chunki Alloh taolo insonning fitratini mukammal qilib yaratgan. Insonning fitrati haq bilan botilni taniydigan. Ular biladiki, foyda qilmayapti ular. Xo'p, mu'minlar ki masjidga boryapti, Qur'on va hadisdan shug'ullanyapti, ular bir savob umid qilyapti. Ammo biz deydi o'zlari go'zali. Bizga savob yo'q, nima qilamiz borib bo'lmasam? Bormaylik. Nimaga vaqtimiz ketyapti? Bittami borishimiz kerak. Nimaga? Majbur. Bormasak ham bo'lmaydi. Qarang, hech qanday foydasi yo'q. Hayron. Boraymi, bormaymi? Ammo mu'min kishi Qur'on hadisga amal qiladi. Men shuni qilishim kerak, bu savob bo'ladi. Bas, boshqa gap yo'q. Ular taraddudda. Qilsakmi, qilmasakmi? Ochiq kofir bo'lsakmikin? Yo haqiqiy mu'min bo'lsakmikin? Deb o'ylangan holatda bo'laradi. Ular sizni masxara qilishaveradi, lekin aslida qalbida o'zlaridan xotirjam emas ular. O'zlaridan nafrat qilgan holatda, o'zlaridan norozi bo'lgan holatda yashaydi. Shu johil insonlar ya Qur'on hadisdan uzoq yurgan insonlar bilan gaplashib ko'ringda, yaqinlashib turing yoki yaqinlaringiz bo'lsa, to'g'risini aytding. Hozirgi hayotingdan sen rozimisan desiz? Atiriki dang'alama uylari bo'lsin, Mercedeslari bo'lsin, oyiga 10 ming dollar, 20 ming dollar daromadi bo'lsin, hamma narsasi bo'lsin, ammo islomiy hayot bo'lmasa, to'g'risini aytgin desiz, o'zi ham aytadiki, hayotimdan nafrat qilaman deydi. O'zimdan nafrat qilaman deydi. Dunyoga nimaga kelganmiz deydi. Bu hayotda nima keragi bor deydi. Qani johil insonlar o'ylaysizki, bu baxtiyor inson, hamma narsasi bor. Qani edi biz ham shunday bo'lsak deydi. Ammo u o'zi o'zidan nafrat qiladi. Ya'mahun. Munofiqlar shunday. Ammo mu'min kishi doim qalbi mutmain. Hayoti qanday bo'lsa bo'lsin, har qanday holatda rozi, xursand bo'lgan holatda. Chunki u bilyaptiki, hayotining har bitta soniyasi savob evaziga o'tyapti. Uni hayoti jannatni muqobilida o'tyapti. Ertaga oqibati jannat bo'ladi. Allohum bilan birgalikda. Uni hayoti bekor o'tib turgani yo'q. Agarchi zohiran qaraganingizda qo'lida mol-u davlati bo'lmasa ham. Ertaga jannat uniki bo'ladi. Ammo bu dang'ilama qasrlarda yashayapti-yu, ertaga jahannamga o'tin bo'ladi. Nima keragi bor buni? Vaqtinchalik qasr. Abadiy keyin jahannamdagi chuqurlar, vodiylar nima keragi bor uni? Hamma shundaymi? Allohga qasam ichib aytaman sizlarga. Dunyodagi xolagan munofiqiz bilan borib gaplashing. Dunyodagi xolagan fosiq bilan borib gaplashing. Kofirlarga ma'lum. Boring, ishonganingiz bilan borib gaplashing. Qur'on va hadisga amal qilmayapti turgan xolagan odamingiz bilan borib gaplashing. Shunga yaqin bo'ling va so'ring, hayotingizdan rozimisiz deb so'rang-da, yo'q deydi. Rozi emas hayotidan. Shunday ekan, o'zlari ham shu hayotdan nafrat qilsa, siz nimaga ularni hayotini orzu qilyapsiz? Nimaga ahli ilm, nima uchun tolib ilmlar ularni hayotini orzu qilishyapti?